Hürmetli kitap anlıqçılar, huzurunlarda Toğluq Tömürxan namlıq romanның davamı. Miladiya 1259 yılı Çoğunxan, Möңköxan ölüp ketkenden keyin Çingizxanның Arıq Buğa, Qublay degan nəvriləri otursida keskin taxt talışış kurişi yüz berdi. Her iki taraf bu kurashda Çağatay ulusini sel çaqlashqa bo'lmaydigan kuch deb hisoblab, ularning qo'llashini qo'lga keltirishga tirishdi. Arıq Buğa Ergine Xatunning o'rniga Çağatayning Arğu degan navrisining Çağatay xoni bo'lishini qo'lladi. Miladiya 1260 yılı Arğu Ergine Xatunni Olmalıqdan qo'g'lab chiqarib, Çağatay xonligining taxtiga rasmiy o'tirdi. Qublaymu Çağatay xoni Arğuning qo'lishiga erishish uchun uning xonlik saltanatini e'tirof qildi. Bu chaqda Qublay o'tir tuzlanlikda qurilgan Moğol Yuan sulolasining xoni bo'lib taxtga o'tirgan va Yuan Shizu nomi bilan butun iqlimda hukm surayotgan edi. Şuna Arğu xon Arıq Buğadan yüz örüp Qublay xon tarafga o'tib ketdi. Miladiya 1266 yılı Arıq Buğa Qublay xonga qarshi isyon ko'targanda Ögeday xonning navrisi Qaydumu xonliqning g'arbiy qismida uningga ovoz qo'shib isyon ko'tardi. Bu yerdagi Qaydu deganga mundaq izohat berilibdi. Qaydu musulmon tarixchilari tarafidan Haydarxon deb atalgan kishi deydi. Çağatay ulusining xonlik taxtiga kimga sodiq xonzodaning varislik qilishi amaliyotda Arıq Buğa bilan Qublay xonning orasida kimning Moğollarga jumladan o'tir tuzlanlikka cho'ng xon bo'lish taqdirining belgilanishida nihoyat cho'ng rol o'ynaydi. Arıq Buğa bilan Qaydu ikkisi miladiya 1266 yılı yil oxirida Mubarak Shoh degan bir xonzodani Olmaliqda Çağatay xonligining taxtiga yo'lab chiqardi. Yuan Shizu Qublay xon buni osiylikning alamati deb hisoblab, darhol Çağatayning Buraxxon degan bir navrisini Mubarak Shohdan Çağatay taxtini tortib olish uchun 4 tuman lashkar bilan shahri Ketikni besib olishga avatdi. Shahri Ketik mashhur Yipak yo'lining janubiy bo'ligi hisoblangan buyuk qum yo'li ustidagi muhim bir qal'a edi. U tarixdan tortib urushda ikki taraf jazman talishadigan muhim o'tkal bo'lg'ashqa Yuan sulolasi qo'shinlarining shahri Ketikka kelib o'rinlashishi Arıq Buğa bilan Qayduning planini bitjit qilib tashladi. Şuna Qaydumu shahri Ketikni Qublay xonning qo'lidan tortib olish uchun shahri Ketikka lashkar tortib keldi. Biroq isyonchi xonzoda Qaydu lashkarlari bilan shahri Ketikka uda 4 qatim tegish qilib boqqan bo'lsa-mu, ammo shaharni zodil ololmadi. Bir kuni amalsiz qolgan Qaydu o'zining Arğan degan yerdagi bargoyida qanday qilishni bilolmay, beshining ichimi, teshimi qetib o'tiradi. Nökerlerden birisi xon chediriga kirib, onunğa shahri Ketik podshohi Danish shohning oldidan oyg'oqchi kelganligini xabar qildi. Qaydu nökerga "Oyg'oqchi kirsin" deb ijozat berdi. Bir ozdan keyin bir Uyg'ur tarsosi xon chedirining eshigidan asta kirib, Qayduga egilib ta'zim qildi. Qaydu uningga "Nima vajidan kelgan odamsan" degandek qilib qishini yemirdi. Uyg'ur tarsosi deb atalganlar shu chaqda islom dinini qabul qilishga unamagan Uyg'urlarni ko'rsatdi. Ataqlı xonzoda Qayduxon Tangri lashkarlarini boshlab bu yerga kelgandan keyin dedi hilqi tarsa chong qog'idek chong'ildab so'zlab turib, "Hürmetlik Danish Shoh her qitimqi ibodatida sizlarning muborak ismlarini atab turib, ilohim Bodhisattva va butkul osmon tangrilari xonzodaning ishini o'ng qilgaysizlar, ulug' dahriylarning jazosini bergaysizlar" deb duo tilovat qilib, jangning o'ngishliq bo'lishini, shohzodaning xonzodaning ishi o'ngdan kelib, davlatining ziyoda bo'lishini, dushmanlarni yengib, yer bilan yakson qilib qaytishini Bodhisattva va osmon tangrilaridan atdigandan kechgacha ibodatida bosh ko'tarmasdan tilovat etdi. Danish Shoh o'zi obdanmi?
deb Oyğaqchining so'zini uzib tashildi qo'ydi. U menga ibodatida butqa bosh urishdan boshqa yana qandoq yordam berishni o'ylayotdi. Shahar ichida Qublayning lashkarlariga kim sarkarda bo'lib turibdi? Xonzodamga ma'lum bo'lg'ayki, dedi Donish shohning Oyğaqchi darhol Qoydoning so'ziga javob berib. Shahardagi Mo'ng'ul qo'shinlariga Qublayxonning O'rin Xodan degan sarkardasi boshchilik qildi. U mijozi to'limi o'sal, qilgan so'zning tayini yo'q, yoki qilgan ishining unumi yo'q bir odam ekan. Donish shoh deganni ko'ziga ilibmi qo'ymaydi. Qo'l ostidagilarga intayin qattiq qo'lliq qiladi. Ammo u urush ilmiga bak pishiq odam ekan. Mo'ng'ul lashkarlari sizlarning shaharga qilgan 4 dapqurliq hujumlarni shu O'rin Xodan degan sarkarning tuzgan plani bo'yicha bitjit qilgan. Hozir shahardagi Mo'ng'ullar sizlarga umumiy hujum qo'zg'aymiz deb jiddiy tutish qilishyapti. Oyğaqchining bu so'zni anglab, Qoydoning yuragi oqqandek bo'lib titrab ketdi. Darrov o'zini o'ngishib oldi va "Tornidan yasavul qo'ysang, beshingdan vangchung ketmas" degan mana shu-da deb o'dingishib qo'ydi va jim bo'ldi. Orliqda bir pas sukut hukm qildi. Donish shoh seni mening oldimga nima vazifalar bilan avatdi? Mening oldimga nima vazifalar bilan avatdi? Shuni ayt, dedi Qoydo sukutni buzib. Hurmatli xonzodamga ma'lum bo'lg'ayki, Donish shoh aytdiki, xonzoda Qoydoxon amdi shaharga lashkar bilan hujum qilmag'ay. Chunki shaharga har qanday tegish qilg'ini bilan behuda avar bo'lur. Shaharga faqat o't orqaliqla hujum qilib kirgil bo'ladi. Qoydo taajjub ilgida qishini ko'tardi. O't orqaliq, o't bilan qanday hujum qildi ekanman? Shahri ketikning uylari yog'ochdan qurilgan. Shunga kishilar odatda suvdan, yer tevrashdan qo'rqmaydi. O't ketishdan bak qo'rqidi. Agar xonzodam siz amal qilib chetanlab silingan bu uy imoratlarning bir qismiga o't qo'yib ko'ydirib o'talsangizlar, qolgan qismining yenib ketishiga shamol yordam qiladi. Qoydo Oyğaqchining so'zini anglab kuldi. Men lashkarlarim bilan 4 tapqur hujum qilibmi, shahri ketikka yaqinmi kelanmagan tursam, shaharning ichidagi uylarga qandoq o't qo'yg'ili bo'ladi ekan? Qandoq o't qo'yg'ili bo'ladi ekan? Buning chorasi oson, deb kuldi Oyğaqchi mug'ambarlik bilan. Ha? Qandoq oson? deb so'radi uningdan Qoydo taqatsizlik bilan. Nima? Donish shohning shaharni elishda obdan chorasi bor o'xshamamdi. Donish shoh aytdiki, hozir qish fasli, yuqori kun petish tarafdan shamol ko'p chiqadigan fasl, dedi Oyğaqchi pichirlab turib. Shunga Donish shoh sizni shaharning yuqori kun petish tarafidagi qilin to'rg'oqliqqa o't qo'ysin. Qilin to'g'raqliqqa o't qo'ysin. Shunda qilsa kichikgina o'tmi olamni qoplagan cho'ng yong'inga aylanadi-da, shaharni taslim qilmoqmi o'ng'ayga to'xtaydi deydi. Qoydo Oyğaqchining ko'rsatgan aqlini anglab, bir g'azog'icha o'ylab o'tirib ketdi. Oxir, barakalloh. Donish shohning ko'rsatgan bu aqli haqiqatan korga yaraydi, deb vaqirab ketdi. U o'zining xushalliqdan o'rindan sakrab turib ketganini tuymay qoldi. Shunda qilib, milodiya 1266-yili qish kunlarining birida shahri ketikning podshohi Donish shohning bevosita aql ko'zishi bilan o'gadayning navrisi Qoydoning ozg'andagi qarorgohida shahri ketikni Qublayning qo'lidan tortib olish uchun Osmi Tarim vodisining qadimgi zamon tarixida insonlar bilan tabiat o'rtasidagi tabiiy tangpungliqqa keng ko'lamda buzg'unchilik qilishning tunji zaharlik plani mana shundoq tuzildi. Atsi Qoydoning lashkarlari qo'ldirga to'ng'iz yig'iga chilangan o'tqashlarni elishib, shahri ketikning g'arbiy shimolidagi qilin to'g'rig'liqqa farmon bo'yicha o't qo'yishga kirishdi. Kuchlik g'arbiy shimol shamolida o't ho'l quruqni tangli ko'ydirib, asta-asta g'arbiy janub tarafga qarab kengayishga boshladi.
Çoğun qumluqning tabiiy to'siqi bo'lgan son-sanoqsiz qadimqi to'g'raqlar palakka ko'ydirilgan o't yolqinida charislab ko'yib kulga aylandi. Uzoq o'tmay hammani dam tortadigan rayimsiz o't ajdahoning orqasida hech qanday giyoh o'simlik qolmagan taqir yer qoriyib holsizlanib yetib qoldi va janubdagi poyansiz zaminni besib yotgan qum ajdahosining o'zini yolmab yutishiga sukut qilib turishga majbur bo'ldi. Biroq dahshatlik yong'inda shahri ketikning tabiiy to'siqi bo'lgan poyansiz to'g'raqliqlar ko'ydirib kul qilib etilgan bo'lsa-mu, ammo qaydo qo'shinlarining shahri ketikni edishiga uning qilchimi yordami tegmadi. Oxir qaydo Organ degan yerdagi qarorgohidan chekinishga majbur bo'ldi. Milodiya 1269-yili qaydo Burakxonni zaharlab o'ltirib, Chag'atay xonligining saltanatini o'zining changiliga kirgizib oldi. Biroq bunda reallikqa sukut qilib turolmagan Chag'atay xonzodlari tushma-tushdan qo'zg'alib, qaydoga qarshi turishdi. Milodiya 1301-yili qaydo o'lib ketgandan keyin O'gaday xonligida qattiq davolg'ish yuz berdi. Qublay xonning navrisi Temur darhol Burakxonning o'g'li Dovani qo'llab, uni Chag'atay xonligining taxtiga yo'lab chiqardi. Milodiya 1309-yili Dova o'lib ketgandan keyin uning Kabak degan o'g'li Chag'atay xonligining xonlik taxtida o'tirdi. 1 yil o'tgandan keyin Chag'atay xoni Kabak qurultoy chaqirib, shu chaqda Afg'onistonning G'azna degan yerda turayotgan oksi Esan Bug'ani Quyas yoyliqiga chaqirtib kelib, o'z o'rnini uningga bo'shatib berdi. Milodiya 1310-yili O'gaday xonligi munqariz bo'ldi. Esan Bug'axon O'gaday xonligining zaminini Chag'atay xonligiga qo'shib olganlikdan Milodiya 1314-yili Yuan sulolasi bilan Chag'atay xonligi o'rtasida rasmiy urush portladi. Milodiya 1320-yili Chag'atay xoni Esan Bug'axon Olmaliqda vafot bo'ldi. Bu chaqda qaytadan Chag'atay xonligining taxtiga o'tirgan Kabakxon Chag'atay xonligining g'arbiy qismidagi Mavaraun Nahirga hukmronlik qilayotgan Barlas Aqsungaklarining orzusi bo'yicha Chag'atay xonligining poytaxtini xonliqning sharqiy qismidagi Olmaliqdan xonliqning janubidagi Samarqandga yo'tkadi. Bu ish Chag'atay xonligining sharqiy qismidagi Ili Minglaq Yettisu vodilariga va Tangri tog'larining janubidagi Qashqar, Oqsuv vodilariga hukmronlik qilayotgan Do'g'lat Aqsungaklarining qattiq qarshiligini qo'zg'ab qo'ydi va bir butun Chag'atay xonligining parchalanib ketishiga bevosita sababchi bo'ldi. Hurmatli o'qirman, muallif Boris yilidagi cho'ng yig'aning oldi keyinda yuz bergan zo'r voqealar haqidagi so'zni mush yerda to'xtatadi. Әмді диqqatingizni yana shahri ketikni qum bosqanlik voqeasiga burashqa ruxsat qilg'aysiz. G'arbiy janub tarafdan chiqayotgan qurg'oq cho'l shamoli peshindan o'tgandan keyin texmi kuchayishga boshladi. Ko'chalardagi kishilar qadamlarini tezlatib, uylariga qarab aldirab mengishdi. Biroq cho'l shamoli orqasidan qum to'pni haydab ularga yetkazib keldi. Jahonni bir pasla qum to'pa qaplab, atrofni ko'rgusiz qorong'ulik besib ketdi. Qo'tanlardagi kollar ansiz mo'rishib, qo'ylar marashga, itlar qavashqa, to'xular vaqtsiz chillashga boshladi. Dalalarda o'tlab yurgan mol chorvalar egalarining to'sqiniga bo'ysunmasdan har tarafga qochib, zodilar tutuq bermay yurishadi. Bo'ron bargan sari kuchayotdi. Ko'chalardagi odamlar bo'ronga orqasini qilib, oran mengib ketyotdi. Qum xuddi quyuq loy suvdak shamol bilan billa to'lqinlanib, asta siljimoqda edi. Shaharning sintash yeyitilgan asosli ko'chalarining yuzini qalin bir qavat sarg'ush qum besib ketgan edi. Shaharning ilgirki qaynoq manzarasidan hozir hech nima qolmagan. Atrof Go'riston jimjitligiga cho'mgan. O'yda aranlardagi gul giyohlar suvsirab, chechak atgan gullari solishishga boshlagan edi. Bugun baldurlar gugum tushdi. Kishilar uylariga chiroq yondirishdi. Talada shamol texmi kuchayishga boshladi. Bo'ron osmondan qumni yog'dirgandek quyotdi. Kishilar eshik tungliklarini mahkam etib bekinib dishgan edi. Shundaqdimi qum xuddi kalkin suvdek eshikning yo'chuqlaridan uyning ichiga eqib kiryotdi.
Әтісі таң атқанда боран тоқтыған, топ-томанлы осман сүзілген еді. Топ-томанлық осман сүзілген еді. Bir az soqib turgan selkin şamalni hesapqa almaganda yer jahan jimjit va yop-yoruq edi. Lekin bütün shahar bağı o'ylilar, ko'cha agunlar, hayvatlik qasr saroylar, egiz koshona imoratlar, hatto Zayur shohning qilin sepil bilan o'ralgan hayvatlik ordusimi butunlay qum ostida qolgan. Tunugunki qaynoq hayotiy kuchga ega Ketik shahri o'rnida butun bugun qatma-qat egiz qum barxanlari paydo bo'lgan edi. Atrof Go'ristonlikdek ig'ir jimjitlikqa cho'milgan. Hayatlık şami bütünle yenip tügügen idi. Aslidagi Registon chetiga joylashgan Jome masjidining o'rnida nayt zo'r bir qum barxini paydo bo'lgan bo'lib, masjid munorining uchi bu qizil qiyomat fojiasiga zodil chidab turolmagandek qum ostidan dengiyib chiqib turadi. Tunugunki karamat manzirlik, nayt chiroyli koshona imorat, hayvatlik qasr saroylari, savdo setiq bozorlari bilan kun petishdagi chin-machin Xotandan yoki kun chiqishdagi Idiqut ulug' Uyg'ur eliga qadar mashhur bo'lgan qadimgi shahar Ketikning o'rnida endi qum besib butunlay vayron bo'lgan, ko'rinishi tamoman o'zgarib, jonsiz tanga aylangan bir o'lik shahar paydo bo'lgan edi. Tog'dak dövlangan qum do'nlarining ustida bu baloyi azimda o'lmay omon qolgan ozg'in erlar, ayollar bilan bolalar dugdiyishib o'tirishadi. Muşu bir keçidila ular özlerining qon qarindoshlaridan ayrilgan. Hammasi uy makonsiz qolgan edi. Ularning palaslari, qochi qumushlari va qumgan choy jushlari turadi. Bu fojialik manzarani ko'rgan har qanday odamning ichi serilib ketadi. Qum bosgan shahar Ketik. Hozirmi qumning ostida mangulik uyquga ketgan bo'lib, ba'zi vaqtlarda shamol qumni uchirib ketsa, munarning yoki gumbazlarning uchi ko'rinib qoladi. Ko'plagan uy va o'yinlarmi ichilib qoladi. Ko'pincha uylarning ichiga kirsa, hamma uy asboblari va uy egasining ustixonlari qurib, chirib yotganligini ko'rishga bo'ladi. U yerdagi ko'plagan jonsiz narsalar yelimi nuqsonsiz holda turibdi. Demek, şunca ulug' Ketik shahri qumning tegida qilib, izi tarix betidan mangulikka o'chdi. Jome masjidining mazini Shayx Shahobiddin boshqa yurtdosh yoranlarni boshlab, Mavlon Jaloliddin Ketiki istiqomatda o'tirgan uyga yetib keldi. Ko'rdiki, Etikobxonning faqat o'g'isila ko'rinib turibdi. Bu uy uch tarafidan Taki o'g'isigacha butunlay qum ostida qolgan bo'lib, faqat kun chiqishga qartilib echilgan ro'jak taraflar ochiq qolgan edi. Qo'ro temi bilan qo'ro darvozasi butunlay qumning ostida qolgan edi. Mavlon Shayx Jaloliddin Ketiki istiqomat qilayotgan Etikobxonga faqat qum barxanlari orqaliqla kelgili bo'ladi. Shayx Shahobiddinlar qum barxanlari orqali menib Etikobxonga yaqinlab kelishdi va Shayx Hazratleri qayerdasizlar deb vaqirashdi. Bu chaqda Etikobxonning ichidan kimsan? Bu vaqirgan Shayx Shahobiddinmisan degan ovoz anglandi. Mavlon Shayx Jaloliddin Ketikining ovozini anglab, ko'ngli tingan Shayx Shahobiddin darhol "Ha, bu men, Shayx Hazratleri. Men shu Shayx Shahobiddin bo'lurman" deb javob berdi. "Men bu yoqda, yaratquchi egamga shukr, bu fani go'rda G'o'jizoda arshidim bilan bir o'zim tirik o'tiribdiman. Panjirini sundirib, bizni tortib chiqarib olinglar." Bu chaqda Shayx Shahobiddin hamrohlariga Etikobxonning kun chiqishga qartilib echilgan ro'jikidagi panjirlarni sundirishni buyurdi. Kishilar darhol panjirlarni putri bilan tepib sundirishdi. Bu chaqda ro'jakning ichidan Mavlon Shayx Jaloliddin Ketikining beshi ko'tarildi. Shayx Shahobiddin va boshqa hamrohlari avval Arshiddin G'ojini, uningdan keyin Mavlon Shayx Jaloliddin Ketikini qo'lidan tutib, qum ostida qolgan uyning ichidan tortib chiqarishdi.
Shayx Shahobiddin va hamrohlari Mavlana Shayx Jaloliddin ketgini qo'ltiqidan yo'lab turg'izdi. Uning to'pchang bilan bulg'angan chiroyi tutilgan, ko'nglini qayg'u alam qoplagan edi. Kecha Xo'jazodam bilan billa ibodatga mashg'ul bo'lib o'tirgan edim, dedi u yerga qaraganicha. Talada birsi oq yig'in yig'ibotidi deb vaqirdi. Talaga chiqib qarasam, osmondan qarga o'xshash bir narsa tushayotgan ekan. Qo'limni uningga tutib edim. Uningda nam degandan asarmi yo'q turdi. Bu chaqda bildimki, Alloh taolo qahru g'azabini shahri ketikliklarning beshiga osmondan to'pon balasi yog'dirib jazolab etibdi. Demak, tunugunki juma namozida mening sizlarga oldin ola bergan bishoratim Alloh taoloning qahru g'azabi sifatida maqbul bo'lib, zaminga qum bo'lib yig'ibdi. Buningdan bilsanglar bo'ladi-ki, Alloh hammaga qodirdir. Ustimizda hammaga ibrat ko'zi bilan qarab turg'uchidir. Deganlari barhaq Shayx Hazratlari deb uning so'zini ma'qulladi Shayx Shahobiddin. Deganlari barhaq Shayx Hazratlari deb uning so'zini ma'qulladi Shayx Shahobiddin. Tunugun juma namozidan yong'anda men Hazratimdan izni olgandan keyin bir zururiyat tufaylidan shaharga qaytib kirgan edim. İşni o'rinlab bo'lib, yenishimda joma masjidining oldiga kelib qopdiman. Ko'nglimda xo'shlashish sifatida eng oxirgi xubtanga bir azon o'qib o'tay deb o'ylab, masjidning munoriga chiqdim. Namoz xubtanga azon o'qib o'tib ko'rdimki, osmondan qorga o'xshash bir narsa yig'ib o'tibdi. Ammo uningda nam yo'q. Azonni tamom qilib va bir oz turib, "As-salat namoz xubdan, as-salat namoz xubdan" deb ikki qitim to'g'ladim. Uningdan keyin munordan tushib qarsam, munorning ishki etilib qopdi. Men chiqishga yo'l topolmay, yana qaytadan munorning ustiga chiqdim. Qarsam, qum yana yig'ib o'tibdi. Shu tariqada butun shaharni qum besib ketibdi. Bir soatdek vaqt o'tibdi. Munarning ustidan ko'zimga yer yaqin ko'rindi. Men jazmlashtiraldimki, munarning ustidan yer yuzining orliqi bir odam bo'yi qopdi. Shuning bilan men munardan o'zimni yerga tashladim. Yerim kechagacha yurtdosh yoranlarni izlab tepib, bugun atdiganda Hazratimizni izlab bu yerga keldik. Yenimi rizqimiz uzilmabdi ekan. Hazratim va Xo'jazodam bilan salomat didorlasha oldik. Hazratim va Xo'jazodam bilan salomat didorlasha oldik. Uning gaplarini anglab Mavlana Jaloliddin ketiki. Tangri taoloning g'azabidan yiroq bo'lgan yaxshi, dedi. Shayx Shahobiddin va hamrohlari Mavlana Jaloliddin ketikining so'zini anglab, boshlarini egishganicha sukut ichida jim turishdi. "Ey yoranlar, shukr qilgaysizlar", dedi Mavlana Jaloliddin ketiki orliqdagi ig'ir sukutni buzib. "Bizlar har ne bo'lsa-mu tirik turibdimiz. Boshqalar bo'lsa tamamen qum to'pining ostida qilib halok bo'lishdi. Ey Shayx Shahobiddin." U Shayx Shahobiddinga murojaat qildi. "Labbay Hazratim, topshiriqlarni o'rinlashga tayyorman." "Ey Shayx Shahobiddin, ham boshqa yurtdosh yoranlar, so'zimga quloq solg'aysizlar. Bizlar endi fisqi fujur, gunohi kibrga petib, qasovat bosgan bu la'natgardi shahri ketikdan darhol ketmikimiz lozimdir." Bu yerdagi qasovat degani maynatchilik degan gapkan. "Ey yoranlar, qaysi tarafga mangsoq bo'lar? Bu mushkullikni Hazratim bir sili o'zri hal qilmasala, bizlarning aqlimiz aslo yetmas", dedi Shayx Shahobiddin. "Hazratim, sizlar qaysi tarafga boshlasizlar, bizlarmi shu joyga berishga farmonbardormiz", deyishdi qolgan hamrohlarimi uning bilan tangla.
Mevlana Jaloliddin Ketki ularning javobini anglagandan keyin "Ondaq bo'lsa, sizlar bir pas tahrir qilib turg'aysizlar. Men qiblaga tavajjud qilay." Bu yerdagi tavajjud degani yuzlanmak, qarmoq degan gapkan. Arvoyi Tayyibbadan qaysi tarafga berishga ruxsat qilinsa, shu joyga borayli, dedi-da, nariroq berib, qiblaga qarab maraqiba ustida o'tirdi. Maraqiba degani janda darvishlarning usti kiyimi deydi. Bir soat vaqt o'tgandan keyin Mevlana Jaloliddin Ketki maraqiba ustidan turib, Shayx Shahobiddin va sohiblarining qishig'i keldi. "Ey yoranlar, men maraqiba ustida qiblaga tavajjud qilib o'tirganimda ko'nglimga ayon bo'ldilarki, Hazreti Muhammad Mustafa sallallohu vasallam Cemeki Çahar Yardırı ve Hazreti Burhanuddin Qiliç, Hoca İmami Hazret Ebu Hafız Kaburi bilen billa cami 7 ulug' kishi ko'z oldimda turibdi. Men ulug'larga darhol salom bajo keltirdim. Bu chaqda Hazreti Muhammad Mustafa sallallohu vasallam: "Ey Hazrat, ey farzand, sizning himmatingizga rahmat. Bu shahristonni nobud qilmagan bo'lsangiz, ota bovlaringiz Qashqar zimini bilan qo'shib butkul Mo'g'uliston, Mavaraun Nahir ziminini o'z mazhabiga kirgizish niyatida edi. Shunga sizlarni bu tarafga avatgan edik. Ey farzand, endi Alloh taolaning karomati sizlarda zohir bo'lur. Siz qutub, ya'ni avliya maqamiga yetdingiz. Endi sizlar Erdavil, ya'ni Oqsu shahriga beringizlar. Sizlarning Xudoyi rizqingizlarni o'shu yerga niyoz qilib berdik," dedi-da ko'zdan g'oyib bo'ldi. Bizlar endi shahri Erdavilga berib, o'shu tarafga chechilgan Xudoyi rizqimizni izlab tepishimiz lozim. Mevlana Shayx Jaloliddin Ketki so'zini tugutib, qo'lini egiz ko'tarib, unlik duo qildi. "Iloha amin." Bu chaqda Shayx Shahobiddin va boshqa hamrohlarmi uning bilan tang duoga qo'l ko'tarishdi. "Iloha amin." Bu chaqda qum barxanlari ustida Mevlana Shayx Jaloliddin Ketkining jarongli qiroat qilgan ovozi yangradi. Nazm: "Necha yil kasb etdik ilm va hunar, necha yil qo'g'lashdik zar bilan zivar. Olam sirlaridan bo'lganda ogoh, hamma ishni tashlab bo'ldi qalandar. Pur yovali."